Alkan molekulasida 26 ta proton bo'lsa, nechta neytron bo'ladi? Alkanning umumiy formulasidan protonlar sonini aniqlash formulasini keltirib chiqaramiz. Uglerodning tarkibida 6 ta, 6n, vodorod tarkibida bitta bo'lgani uchun 2n plus 2 jami yig'indisi 8n plus 2 formula bilan ifodalanadi. Bu nima? Protonlar sonini aniqlash formulasi. Ya'ni 8n plus 2 miz teng bo'ladi 26 ga. Xo'p, 8n teng bo'ladi 24 ga, n teng bo'ladi 3 ga. Alkanning formulasi S3H8, ya'ni propan ekan. Buni tarkibidagi neytronlar sonini so'rayapti. Uglerodning massasi 12, 6, 6, 6 kara 3, 18, 1, 1, neytronlari 8 kara 0, 0. Jami neytronlar soni 18 deb javobimiz A varianti.